Assalomu alaykum hammaga. Xo'sh, mana biz bir yengillik qildik. Yoshlar bunaqa narsa. Bu kamin, tosh deyiladi. Bunda esa yorug'lik o'tkazadi bu. Mana e'tibor bersanglar, mana ko'rasizlar. Bu yorug'lik o'tkazadi. Buni alohida joyda ham, vitrinada ham ko'rsatamiz. Juda bir boshqacha narsa. Xo'p, buni xillari bor. Dekorativ uchun mana har xillari bor. Buni razmeri 1.24 ga 2.40 bo'ladi. Gipsokarton razmerida bo'ladi. Bu juda ham zo'r narsa. Bu как tosh. E'tibor bersa, relyeflari bor. Dekorativ uchun juda ham zo'r narsa. Buni har xil turlari bor. Bu endi O'zbekistonda yengillik, bizda yengillik qilamiz buni. Xo'p. Keyin buni rasvetkalari bor, har xil. Mana bunaqa dekorativkalari, har xil rasvetkalari bor buni. Mana bunaqa toshli variant, travertin variantlari bor. Xonadonning ichiga juda ham go'zal bo'ladi. Mana bunaqa variantlari bor. Buni vitrinalarimizda hali xudo xolasa qo'yamiz. Bu yengillik bo'lganligi uchun endi hammasi ofisimizda, seximizda joylashgan. Mana bunaqa variantlari bor. Mana bu ham как toshga o'xshagan narsa. Xo'p. Yorug'lik o'tkazishi bu shunaqa narsa. E'tibor bersanglar, toshlari soya bo'lib o'tadi. Juda ham go'zal narsa. Xo'p, sog' bo'lasizlar. Bizda komfort bilan bo'linglar.